Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan yana men Murod Muqimov. Bugun anchadan beri kutilgan saylov natijalari e'lon qilindi. Saylov natijalari bilan birma-bir tanishtirib o'tamiz. Endi O'zbekiston Respublikasi bilsangiz saylovi kecha 24-oktyabr kuni soat 20:00 ga qadar davom etdi. Unga ko'ra Xalq Demokratik Partiyasidan o'z nomzodi qo'yilgan Vorisova Maqsuda Azizova 6.6% O'zbekiston Milliy tiklanish Demokratik Partiyasidan ovozi, ya'ni nomzodi qo'yilgan hammani Erkatoyi Qodirov Alisher Keldiyevich esa 5.5% ya'ni 5.5% ovozni to'pladi. Bu juda katta natija desak ham bo'ladi. Ekologik partiyadan Abdulloh Murodov, Marzulla Naimovich 4%, Adolat Sotsialistik Demokratik partiyasi Abduhalimov, Bahrom Abdurahimovich esa 3.4% ovoz to'pladi. Tadbirkorlarni va barchamizni qo'llab-quvvatlab turgan Liberal Demokratik partiyasidan qatnashgan Shavkat Mirziyoyev Miromonovich esa 80.1% bilan mutlaq ovoz to'pladi va O'zbekiston Respublikasining prezidenti sifatida yana bir bor tanishtirildi. Qanday saylovlarga tayyorgarlik yangi kodeks asosida, dunyo hamjamiyati tan olgan kodeks asosida mana shu o'tkazganimiz ham nimadan dalolat beradi? Bugungi O'zbekiston kechagi O'zbekiston emas. Bugungi xalqimiz 5 yil oldin xalq emas, xalqi emas. Nimaga desangiz, mana shunda eng katta yutuqlarimizdan biri har safar men aytaman, emin erkin mana shu hozirgi hayotimizga befarq bo'lmasdan o'zimizni ertangi kunimizga o'zimiz o'z qo'limiz bilan qilgan mana shijoatli mehnatimiz bilan ertangi kunimizga befarq emasligini yana bir marta butun dunyo hamjamiyatiga buni ishontirdik, inontirdik va men bir narsani har safar aytdim va hozir ham sizlarga aytaman. Endi orqaga yo'l yo'q, faqat olg'a bo'ladi O'zbekiston. Azizlar, ko'rib turganlaringizdek biz bu avvalgi 5 yil oldingi xalqimiz emas. Hamma rivojlandi, hamma o'zining huquqini anglab yetdi. Endi o'zgacha bo'ladi O'zbekiston. O'zbekistonni yana ham gullab yashnashiga o'z hissamni qo'shaman deb aytib o'tdilar. Biz ham qo'llab turamiz muhtaram prezidentimizni. Bizni kuzatayotganlarga doimgidek bitta gapni aytamiz. Kanalimizga yangilar obuna bo'lingizlar, qo'llab turingizlar. Murojaatlar bo'lsa, pastda telefon nomerlarimiz bor. Bemalol murojaatlarni Telegramda video ko'rinishida yuborishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.